Peygamber aleyhisselam aytganimiz dek, bazı narsalardan hadisi şerifte rivayet kılıngan aynen mana şu narsalardan panoh sürerdiler. Birincisi elhamu vel hazan, mahzunlik, gamginlik. Mahzun odamga na ilim tatiydi, na mol tatiydi. Kalbi maşğul odam bo'lsa duosi ham ijobat bo'lishligiga shak shubha bo'ladi. Vel ajzi vel kasal, Peygamber aleyhisselam acizlik ve dengeselikten panoh söylediler. Acizlik ne degani? Bir işini kılmakçı, ado kılmakçı, bacarmakçı. Lekin kuldan kelmeydi. Ya ilmi yetişmeydi, ya mali yetişmeydi. İmkaniyat yok. Aciz, zayıf, notavon. Kılmakçı kalben uşanı kohlaydı. Uşanın nimege yetişligini biladi. Oqibatda unga va'da qilingan savoblar yoki xayrli oxiratni biladi, lekin ojiz amal qila olmaydi. Parvardigor, meni bunday qilmagin. Katta ishga meni qodir qilgin. Qalbimga tukkan narsamga o'zing erishtirgin. Val kasal, dangasalikchi. Dangasalik u ishni bajarishga aqli yetadi. U ishni bajara oladi, lekin o'zi dangasa qilmaydi. Qilaman desa bo'ladi, bajaraman desa bajara oladi. Ammo uni qilishga dangasaligi qo'ymaydi. Odamiy zotning eng katta aybi nuqsoni mukammal qilishlikka uddasidan chiqadigan odam ishni kamchilikli qilishligi deb aytgan ekanlar. Keyingisi al-jubnu wal-bukhl. Jubun bu qo'rqoqlik. Qo'rqadi bir ishni qilishdan. Bir qadamni qo'yishlikdan qo'rqadi. Qo'rqoq, keyingisi baxil. Albatta, baxil bilan qo'rqoq bu olimlar aytadilar kim? Bu ikki sifat, bu ikki yomon ish odamiy zotning mukammal emasligidan, hali to'la shakllanmagan odam ekanligining dalolati deydilar. Qo'rqoq odam, baxil odam mukammal komil odam emas, to'g'ri shakllanmagan odam, mukammal inson emas. Shuning uchun qo'rqadi, baxil. Nima uchun? Qurbi qudrati yeta oladi yo olmasligidan qo'rqadi. Bu qo'rqish Allohdan qo'rqish emas. Bu qo'rqish savob ishni qilishdan qo'rqish. Yoki baxillik. Kim baxil bo'ladi? Kambag'al bo'lib qolishdan qo'rqqan odam baxil bo'ladi. Kim baxil bo'ladi? Qayta mol jamlay olamanmi, pul topa olamanmi degan qo'rqinch qalbida bo'lsa o'sha qo'rqadi. Payg'ambar alayhisalotu vasallam Hunayn g'azotidan keyin Toifdan keyin juda katta mol davlat qoldi. Payg'ambar alayhisalom berdilar. So'raganga berdilar. Bunga 100 ta tuya, bunga 1 poda qo'y va hokazo. Abu Sufyon 1 poda qo'yni olib qayta yotib bir kishi undan so'radi. Qayerdan olding buncha qo'yni deganda, Muhammad beryapti. Muhammadning saxovatini sifatlab yu'ti ato'an man la yakhshal faqr. Shunday hadiya qiladiki, kambag'al bo'lib qolishdan aslo qo'rqmaydi. Nima uchun? Baxil emas. Nima uchun? Qo'rqoq emas. Kambag'al bo'lib qolishdan aslo qo'rqmaydi. Kambag'al bo'lib qolish uni cho'chitmaydi. Xuddi shuningdek vodala'id dayn, payg'ambar alayhissalom qarzga botib qolishdan panoh so'radilar. Chunki qarz hammul layli va zullun nahor aw zullun nahori va hammul layl. Qarz bu kunduzining xorligi, tunning esa mahzunligi deb aytgan ekanlar. Va g'alabatur rijal rawahul buxoriy, odamlarni g'azabiga uchrash, odamlar undan nafratlanishlari va odamlar uni yomon ko'rishlaridan Hazreti Rasuli Akram alayhissalotu vassalom panoh so'rar edilar. Bu har ikkala hadisni jamlasak, bu har ikkala hadis bizga kuch beradi, bizga quvvat beradi. Hayotdagi bizni tutishligimiz kerak bo'lgan pozitsiyani aytadi. Bu muborak hadis bizlarni dunyo va oxiratda saodatman va mutavozin yashashlikka imkoniyat beradi.